To'rtko'l tumani To'rtko'l bozori 1-darvoza yonidagi avtoturargoh yonida joylashgan giyohlar olami shoxobchasi yana yangi giyohlari bilan bemorlar dardiga davo bo'lmoqda. Bu yerda asl giyohlarning o'zidan tayyorlangan shifobaxsh giyohlarni topa olasiz. Har qanday dardga shifo bo'luvchi giyohlar respublikamizning tog'li hududlaridan keltirilmoqda. Tabiiy yo'llar orqali davolanish istagidagi yurtdoshlarimiz uchun mazkur giyohlar olami yaqindan ko'makdosh bo'ladi. Tabiiy giyohlarni xush ko'ruvchi yurtdoshlarimizning og'irini yengil qilish yo'lidagi tadbirkorimizga omad va zafarlar tilab qolamiz. Urga shahar 8 blok savdo majmuasida bolajon do'konini tashkil qilgan tadbirkorimiz tomonidan bahor fasli kirib kelayotganligi munosabati bilan ulgurji narxlarda o'yinchoqlarning sotuvi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari 3 o'yinchoqdan ortiq o'yinchoq xarid qilgan mujozlarga maxsus sovg'alar ham taqdim etiladi. Har xil o'zi yurar mashinalar, kolyaskalar, belanchaklar, beshiklar, beshik to'ylariga sarpolar bularning barchasini aynan ushbu do'kondan topa bilasiz. Elni yaxshi kunlarida shodligiga xushnudlik ulashish ilinjidagi tadbirkorimizga omad lar yor bo'lsin deb qolamiz. Xiyo shahrida istiqomat qiluvchi Alisher Rahimov ham mohir ustalardan biri. Asli namanganlik tadbirkorimiz bugun xivaliklarning ko'nglini shodaylamoqda. Uning rang-barang temir darvoza, eshik, zinapoya, naqshinkor ayvonlari mijozlarga maqbul kelmoqda. Ishbilarmon yurtdoshimiz hozirda Zafarbek qurilish mollari do'koni yonida katta darvoza tayyorlash sexi tashkil qilib, u yerda Qo'ligul Epchil shogirdlari bilan tezkorlikda sifatli, ko'p yillarga chidamli darvoza, temir eshiklar tayyorlamoqda. Har bir mijozning didiga mos zamon bilan uyg'unlashgan darvozalarning go'zalligi xaridorlar ko'ngliga yo'l topa oladi. Sayyodlik Ochilboy Yusupov ham el yukini ko'targan tadbirkorlardan. U yaqinda qishloqda yoshlarga katta imkoniyat yaratdi. Bir tarafda sport maydonchasi, bir tarafda avtomobil yuvish shoxobchasi, tennis, oshxona, sartaroshxona, tikuvchilik sexi, go'zallik saloni, sutni qayta ishlab chiqarish shoxobchalarini tashkil etdi. Hozirda ushbu maskanda ish bilan ta'minlangan yoshlar bu yerning shart-sharoitlaridan juda mamnunlar. Elga xizmat oliy himmat naqliga amal qilgan qahramonimiz har daqiqasida yurt farovonligini o'ylab ish yuritadigan inson. Davlatimiz rahbari tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalangan Ochilboy aka endilikda shirinliklar tayyorlanadigan sex ham tashkil qilish niyatida. Biz ham Ochilboy akaga o'xshagan insonlar safi kengayaversin deb qolamiz. Xiva buyum bozorida joylashgan Sonya go'zallik saloni ham xalq xizmatida bo'lib sunnat to'ylariga sarpolar, ton, tadbirlar uchun o'g'il-qizlarga hamyonbob tonlar sotuvini tashkil etdi. U bundan tashqari bir qator yoshlarga hunar o'rgatib ishlik qildi. Qo'ligul qahramonimiz zamon soch turmaklari bilan ayol qizlarimiz go'zalligiga go'zallik qo'shib kelayotgan Sonya saloni rahbari go'zallik salonlari o'rtasida o'tkazilgan ko'rik-tanlovda faxrli o'rinni ham qo'lga kiritdi. Biz ham unga omad tilab qolamiz. Urganch tumani Muruvvat uyi yonidagi Elit klinikasi ham o'z faoliyatini namunali olib bormoqda. Bu yerdagi shifokor va hamshiralar o'z ishiga kamarbasta jonkuyarlardir. Ularning faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, klinika zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Hozirda bu yerda har bir bemor uchun ko'ngildagidek sharoitlar muhayyodir. Ushbu klinikada bemorlar sifatli tibbiy xizmat turlaridan foydalanishlari mumkin. Biz ham ana shunday jonkuyar xodimlarga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Xalq banki Xorazm viloyat filiali orqa tomonida joylashgan Urganch savdo uyiga kiraverishdagi bolajon do'konida shirintoylarga bir olam quvonch ulashuvchi har xil turdagi o'yinchoqlar hamyonbob narxlarda sotilmoqda. Bu yerda turli xil o'yinchoqlar bilan bir qatorda bolajonlarning sunnat to'yi, tug'ilgan kunlar uchun maxsus sovg'alar ham tashkil etilgani xaridorlarni mamnun etib kelmoqda. Doimo xalq xizmatida bo'lgan tadbirkorimizga biz ham omad va zafarlar tilab qolamiz. Urganch tuman Tandirchi mahallasida joylashgan Jahongir mebellari ham diqqatimizni tortdi. Zamon talablariga mos rang-barang mebellar o'z maftunkorligi bilan kishiga zavq bag'ishlaydi. Oshxona, ofis, maktab, bog'cha mebellari har jihatdan mustahkam. Yurtdoshlarimiz talabi va istaklarini inobatga olgan holda bir-birini takrorlamas mebellarni xaridorlarga taqdim qilib kelayotgan hunarmandning o'z oldiga qo'ygan maqsadlari katta. Izlanishdan sira charchamas hunar egasi aynan shu yerning o'zida temir darvoza, panjara zinapoyalarni ham tayyorlamoqda. Tadbirkorimiz ko'p yillarga chidamli noyob durdonalari bilan bugun elga manzur bo'ladigan temir materiallardan eshik darvozalar tayyorlab kelmoqda. Qo'ligul hunar egalari qatorida yoshlarning ham borligi ko'zlarni quvontiradi. Ular bugungi kunda turli xildagi zanglamas materiallarni ham tayyorlashmoqda. Zamonaviy mijozlar talabiga binoan yaratilgan har xil uslublardagi bu go'zallikning ham o'z olami bor. Albatta, har bir jarayonlarda chinakam mehnat mahsulini ko'rasiz. Chidamli sinmaydigan bu materiallar xonadonlarga go'zallik bag'ishlaydi. Biz ham tinib tinchimas yurtdoshlarimizga omadlar tilaymiz.
Qo'shko'pir Xiva yo'li chap tarafida qat ko'targan Sihat Medical Center sihatgohi ham o'z faoliyatini olib borayotgan klinikalardandir. Bu yerda kardiolog, nevropatolog, endokrinolog, akusher-ginekolog, terapevt, UZI, Doppler, EKG, biokimyoviy laboratoriya, klinik laboratoriya, fizioterapiya, massaj, stasionar, manual terapiya yo'nalishlarida xizmat ko'rsatilmoqda. Bundan tashqari klinikada vitaminga boy taomlar bepul tashkil qilindi. Ha, ana shunday o'z ishiga mas'uliyatli shifokorlar bor ekan, bemorlar har doim ulardan minnatdor bo'laveradilar. Biz ham ularga ulkan zafarlar tilab, xalq xizmatidan sira charchamang deb qolamiz. Xonqa tumani tibbiyot birlashmasi yonidagi Malika Medical dorixonasi ham namunali faoliyat yuritib kelmoqda. Bugun rahbar bemorlar dardiga darmon bo'luvchi sifatli dori vositalari bilan mijozlarga namunali xizmat qilib kelmoqda. Elning duosi bizga katta mukofot deydi tadbirkorimiz. Biz ham xalq dardi bilan yashab mehnat qilayotgan ana shunday insonlarning ishlariga rivojlar tilab qolamiz. Eski Xiva do'kon yonidagi Darital Optum 10 birinchi raqamli do'konning tashkil qilingani ham elni mamnun etmoqda. Xalqni og'irini yengil qilishga shaylangan tadbirkorimiz bugun har xil turdagi arzon unlar bilan bir qatorda xamir turishlar sotuvini tashkil etdi. Elga xizmat katta savob ishdir deydi tadbirkorimiz. Biz ham zamondoshimizga xalq xizmatidan sira charchamang deb qolamiz. Urganch tumani Tandirchi mahallasidagi Odamboy ota to'yxonasi yonida joylashgan avtoehtiyot qismlar do'koni ham o'z xaridorlarini ko'nglini topib kelmoqda. Yosh tadbirkor har bir mijozga kerak avto bezaklar, har xil turdagi mustahkam kafolatli avtoehtiyot qismlarini taklif etadi. Arzon va kafolatlangan kerakli anjomlarning borligi esa har qanday mijozni quvontirmoqda. Ha, el dardi bilan tinib tinchimas qahramonimizga biz ham rivojlar tilab qolamiz.